Assalomu alaykum aziz do'stlar, yurtdoshlarimiz, obunachilarimiz. Juda ko'p obunachilarimizdan kommentariyaga savollar keldi. Siz qanday qilib qomatni saqlaysiz va ozi sirlari haqida. Men qanday qilib qomatimni saqlashim, semirib ketmasligim haqida nimalardan foydalanaman? Sizlarga videorolik qilib chiqarishga qaror qildim. O'ylaymanki, barchangizga bugungi videomiz ozgina bo'lsa ham foydali bo'ladi. Men doimiy ertalab turganimda birinchi o'rinda ko'rib turganingiz bu qaynatilgan iliq suv. Bir yoki ikki stakan ertalab uyg'onganingizda barchangizga, buni hattoki yosh bolalarimiz ham ichsa bo'ladi, yosh bolalarimizga kamroq, kattalarimizga ko'proq. O'g'il bolalar ham foydalansa bo'ladi, ayollarimiz ham birdek. Nega ertalab uyg'onganimizda och qorinda qaynatilgan iliq suv ichimiz kerak bo'ladi? Sababi: ertalab och qorinda uyg'onganingizda qaynatilgan iliq suv ichsangiz, birinchi o'rinda sizni suv semirtirmaydi. Ikkinchisi, ichki organizmlarni tozalaydi. Ichki organizmda mikroblarni haydab chiqaradi. Buyrakni tozalaydi va semirishga yo'l qo'ymaydi. Ortiqcha vazndan xalos bo'lishga och qorinda suv iste'mol qilganingizda juda ham yaxshi yordam beradi. Ikkinchisi, ertalab har doim o'zimizga 15 daqiqa vaqt ajratishimiz kerak bo'ladi. Albatta, och qorinda biz 15 daqiqa sport bilan shug'ullanishimiz kerak bo'ladi. Ko'chaga chiqib yugurishimiz shart emas. Uy sharoitida oddiy mashqlardan foydalansak bo'ladi. Ayollarimiz oddiy, mana siz ko'rib turgan nikelni og'irroq obruchlardan, albatta och qoringa, to'q qoringa bunday obruchlardan aylantirishimiz mumkin emas. Bu obruchni 30 marotaba aylantirsangiz yetarli bo'ladi. Juda ko'pi ham zararli bo'ladi. Bu obruchni aylantirganingizda qomatni chiroyli qilishga, qorin qo'ymaslikka juda ham yaxshi yordam beradi. Hattoki o'g'il bolalarimiz ham foydalansa bo'ladi. Qorin qo'yib, bellaringiz chiqib qolmasligi uchun, sog'lig'i uchun ham juda ham yaxshi foydasi bor. Bir kunga bir marotaba albatta obruchdan foydalanishimiz mumkin. Yoki oddiy prigulkalarda sakraymiz. Qanchalik ko'p och qorinda albatta, unda ham oldin suv iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi. Qancha ko'proq sakrasangiz, sakragan vaqtingizda organizmda qon almashuv, ya'ni harakatlanish sog'ligingiz uchun ham, yurak yaxshi urish uchun ham juda foydali. Qancha terlab ko'proq sakrasangiz, men sakrab ko'rsatib berishim noqulay, to'g'risi juda ham foydali. Ayollarimiz ko'chaga chiqib yugurishga tortinishadi. Buni erkaklarimiz ham qilsa bo'ladi. Uyda, oddiy domda turadiganlar ham yoki hovlilik uyga turadiganlar ham bu juda ham oson sport turlaridan biri. Hech bo'lmaganda 10 daqiqa yoki 5 daqiqa ham sakrasangiz, ancha charchab sakraganingizda inson organizmidagi yog'lardan xalos bo'lishga juda ham yaxshi yordam beradi. Men qanday qilib semirib ketmayman? Aziz do'stlar, men ozish uchun qanday ovqatlanaman? Qanday ovqatlardan iste'mol qilsak bo'ladi? Sizlarga bugun tayyorlab ko'rsatib berdim. Ozgina bo'lsa ham sizga foydali bo'ladi deb. Grechkali ovqatlarni go'shtsiz, faqat sabzavotlar bilan. Ko'rib turganingiz, piyoz, sabzi, kartoshka. Yog'i ham juda ham kam. Yog' solamiz, mana juda ham yog'i kam. Va yoniga albatta salat bilan birgalikda iste'mol qilishimiz kerak bo'ladi. Mana ko'rib turganingiz, buni o'zim tayyorlaganman, karam va sabzili ko'katlardan. Albatta ustiga limon suvini siqamiz. Limon ozish uchun juda ham foydali. Salatlarga limon suvini siqib iste'mol qilganda
juda yaxshi ozdiradi. Karamli salat ozish uchun juda yaxshi foydasi bor. Mana ko'rib turganingizdek oddiy salat. Karamli salatlarni ozish uchun ko'proq iste'mol qiling. Imkon qadar 5dan keyin ovqatlanishni tavsiya etmayman. Yana to'yib ovqatlanmaysiz. Ozmoqchi bo'lgan ayol qizlarimizga, erkaklarimizga ham hattoki 5dan keyin ovqat iste'mol qilmaysiz. Agar siz kechroq, uxlashdan oldin ovqat iste'mol qilib uxlasangiz, albatta siz semirib ketasiz. Chunki kechqurun uxlagan vaqtingizda harakat bo'lmaydi. Siz juda ham semirib, qorin qo'yib ketishingiz mumkin. Imkon qadar kechqurun yengilroq ovqatlanishingizni. Abedda normal ovqatlanasiz, lekin to'yib ovqatlanmaysiz. Bizni musulmon xalqimizda juda ko'p me'yoridan ortiq to'yib iste'mol qilinadi ovqatlarni. Xamirli ovqatlarni, nonlarni ko'proq to'yib iste'mol qilamiz. Undan keyin erkaklarda ham, ayollarda ham qorin qo'yish kiyim kiygandan keyin o'zimiz yolamiz yoki tortinamiz, qornimiz chiqib qoladi. Albatta, qorin chiqqan erkaklarda ham, ayollarda ham yoshi kattaroq ko'rinadi o'zini yoshiga nisbatan. Juda ko'p e'tibor berib qaraganman. Yosh yigitlar katta katta odamlarga o'xshab qolishgan to'g'risi. Ular nafsini tiymaydi, ular sport bilan shug'ullanmaydi, ozishga harakat qilishmaydi. Imkon qadar ozishga harakat qiling. O'zingizni, qomatingizni saqlab, ayollarga ham, yigitlarimizga ham qomatni saqlab, yosh ko'rinib, chiroyli bo'lib yurishga harakat qiling. Juda ko'p obunachilarimiz savol berishadi. Nega siz semirib ketmaysiz deb. Imkon qadar barchangizga meni maslahatim 5dan keyin ovqat iste'mol qilmaslikdi. Imkon qadar ozishni istaganlar yog'sizroq, grechkali yoki karamli ovqatlar, go'shtsiz, yog'siz ovqatlar, suyuq ovqatlar yoki kam foizli qatiq, kefir iste'mol qilish kerak bo'ladi. Yana ko'proq harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Oq non, xamirli ovqatlarni umuman iste'mol qilish mumkin emas. Oq non, xamirli ovqatlar sizni albatta semirtirib yuboradi. Bizni O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston shu mamlakatlarda ko'proq yog'li, go'shtli ovqatlar iste'mol qilishadi. Undan keyin juda ko'p erkaklarimizga e'tibor bergan bo'lsangiz, go'shtxo'r erkaklar qorin qo'yib, semirib, yoshi katta odamga o'xshab qolishadi to'g'risi. Chet mamlakatlarda, Yevropada doimiy erkaklar ham, ayollar ham doim dietada yurishadi. Rossiya, Turkiya, Amerikada. Shuning uchun ular 50 yoshli erkak yoki ayol ham 30-35 yoshliga o'xshab ko'rinishadi. Ularning yosh turishi doim ular dietada, parhezda bo'lgani uchun sizlarga barchangizga, erkaklarimizga ham, ayollarimizga ham sog'lig uchun juda ko'p yog'li yeganingizda, go'shtli yeganingizda, iste'mol qilganingizda ham sog'lig uchun bu zararli. Albatta, e'tibor berib, nafsingizni tiysangiz, albatta siz ozasiz. Men uy sharoitida ozish sirlaridan yana birini ko'rsatib bermoqchiman. Bu juda ham oson. Ertalab uyg'onganingizda ayollar ham, erkaklar ham ko'chaga chiqib, yugurish shart emas. Qo'lingizni oldinga cho'zib, 20-25 marotaba o'ttirib tursangiz, bu qanday foyda beradi? Bu qorin uchun juda ham yaxshi, sog'ligingiz uchun ham, inson organizmida qon almashuvi, aynalishi, yurak kasalliklari uchun, nafas yo'llari uchun ham juda foydali. Oddiy, qo'lingizni oldinga cho'zib, qanchalik ko'proq o'tirib tursangiz, shunchalik foydali. Ayniqsa ayollarimiz uchun hayzni normal kelishiga yordam beradi.
juda ko'p ayollarimiz kommentariyda yozishadi, hayz o'z vaqtida kelmaydi yoki ayollarimizga erta klimaks bo'lishini oldini oladi. Shuning uchun ayollarimizga ko'proq qo'lni oldinga cho'zib, o'ttirib turishni tavsiya etaman. Shu bilan birgalikda ozishda juda ham yaxshi yordam beradi. Ozish uchun ozroq insonga iroda kerak bo'ladi. Ovqatdan yog'li, xamirli ovqatlardan tiyilish kerak bo'ladi. Bugungi videomiz barchangizga ozgina bo'lsa ham manzur bo'ldi, foydali bo'ldi deb o'ylayman. Yana ham kommentariyda savollaringiz bo'lsa, yozib qoldirsangiz, vaqtini topib sizga javob berishga harakat qilaman. Videomiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling, kommentariyda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Keyingi videoda ko'rishguncha barchangizga xayr, sog' bo'ling.